Yurtdoshlar, kommentariyani o'qigan bo'lsangiz, bu kommentariy haqida o'z fikrimni bildirib o'tmoqchiman. Yurtdoshimiz 600 rubldan kilogrammiga to'ladik. Bu ishonmanglar, yolg'on deyapti. Kechagina 9-may sanasida Sankt-Peterburg Termiz yo'nalishiga qo'yilgan reysimiz amalga oshirildi. Bunda passajirimiz bagaj bilan bilet xarid qilgan, lekin qo'shimchasiga yana negabaretni yuki ham bor edi. Negabaretni yukka har bir kilogrammi uchun O'zbekiston Airways aviakompaniyasiga 270 rubldan to'lovni amalga oshirdi va qo'shimchasiga yana negabaretni bo'lgani uchun o'sha razmeri hisobiga ham qanchadir miqdorda to'lov amalga oshirildi. Agar siz ham bilet xarid qilayotganingizda bagaj bilan xarid qiladigan bo'lsangiz va qo'shimcha yuk olayotgan bo'lsangiz, kilogrammiga 270 rubldan to'lov amalga oshiriladi. Agar yukingizda negabaret bo'ladigan bo'lsa, o'sha razmer hisobiga ham to'lov amalga oshiriladi. Bu narsa hech qachon esingizdan chiqmasin va videoni yuklab olib qo'ysangiz sizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Va yana kecha 9-may sanasida Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishi ham reys amalga oshirdi. Bunda passajirimiz bez bagaj xarid qilgandi va ma'lum bir sabablarga ko'ra bagaj qo'shtirishga to'g'ri kelib qoldi. Bunda 4700 rubl aeroport hududida aviakassaga to'lov amalga oshirildi. Agar siz to'g'ridan to'g'ri bagaj xarid qilayotganingizda, ya'ni bilet bilan xarid qilayotganingizda sizga 1,5 rubldan 2000 rublgacha miqdorda qo'shilishi mumkin. Agar siz registratsiya jarayonida biletingizga o'sha bagaj qo'shtiradigan bo'lsangiz, unda sizga 4700 rublga tushadi, ya'ni 2 barobar narx qimmatga tushishi mumkin. Shu sababdan ko'pincha bagaj bilan xarid qilganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Va bizni Telegram, Instagram, YouTube hamda Max orqali kuzatishingiz mumkin. Kanallarimizga podpiska bosib qo'yib, like ni ayamasdan bosishingiz mumkin. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring yoki qandaydir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiring. Biz esa sizga javob berishga doim harakat qilamiz. Va garansiya xizmatlarini amalga oshirishingiz mumkin biz orqali. Bir kunda borib kelasiz. Qo'shimchasiga yana Zolotoy kanalidan qarzingiz bor yo'qligini, sudga yuborilgan va yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, barchasi haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Deport yoki zapretingiz bo'ladigan bo'lsa, uni ham bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Quyidagi raqamlarga bog'laning va barchasi haqida to'liq ma'lumot oling. Bizni kuzatishda davom eting. Do'stlarni taklif qilish esdan chiqmasin. Qanotay aviakassasi jamoasi sizlar bilan.